Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, keyingi mashinamiz Genesis G70, 2,5, пробег i 23 ming yurgan. Hop, yili 2023, 11 oy. Lekin texpasportda 2024, yani 23 ming yurgan. Bismillah. Full option, faqat panorama yo'q. Qolgan narsalari bor. 360 kamera, сиденье память, hamma narsasi bor. Inshaalloh, kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, qiziqtirsa, inshaalloh aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib qilib beramiz. Bu ham eksportga desanglar, eksportga, Koreyani ichiga ham qilib beramiz inshaalloh. Xo'p. Rangi ham juda chiroyli. Xo'p, diskalari ham mana 19, ballonlari ham Michelin ballonda. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 360 kamera, hamma narsasi bor, faqat panorama yo'q xolos. Qolgan hamma narsasi bor. Inshaalloh, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham urilmagan, крыша tegmagan. Hamma narsasi o'ziniki, родной. Inshaalloh, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.